Do'stlar, Yakkasaroydan zo'r bitta 3 xonali uy topib qo'ydim. 80 kvadratdan iborat yangi novostroykani 6-qavatida do'stlar. Bu asosiy kirish qismimiz. Kirganimizda bizni chap tarafimizda stroyni shkafimiz bor. Bu tarafimizda esa alohida bo'lgan yuvinish xonasi ko'rishingiz mumkin. Sanuzelimiz joylashgan. Bu tarafimizda esa alohida, ya'ni yuvinish xonasi joylashgan do'stlar. Mana kirganimizda bizda mana shunaqa kattagina mehmonxonamiz joylashgan. Yumshoq mebellari, jurnalli stullari, hamma narsamiz yangi, hali hech kim yashamagan xonadonimiz bo'ladi. Bu yerda televizorli zonamiz ham bor. Oshxona o'rnida foydalanasiz, ko'rishingiz mumkin. Barcha qulayliklarga ega va o'zini alohida bo'lgan balkon qismi ham bor. Mana soyni bo'yida joylashgan. Do'stlar, kechqurunlari juda ham shu maza qilib aylanib yursangiz ham bo'ladi. Investitsiya uchun ham juda ham zo'r variant bu do'stlar. Bu yerda bolalar yotoqxonasi, ikkita kravatimiz, o'zini shkaflari va bu tarafimizda televizorli zonamiz, televizorlaringizni olib kelib o'rnatsangiz bo'ldi. Bu yerda esa eshiklarimiz ham yaxshilari, sifatlilari qo'yilgan do'stlar. Bu yerda kattalar spalnisi ko'rishingiz mumkin. Kattalar spalnimiz ham yorug', shinam, maza qilib charchab kelganingizda damda oladigan sharoit qilingan. Bu tarafimizda shkafi, televizorli zonasi va alohida bo'lgan yuvinish xonasi mavjud. 80 kvadratlik bu xonadonimizda ikkita sanuzel ham iborat. Narxini esa 144.900 narx so'ralyapti. Ya'ni joyda chiroyli narxda baraka qilamiz. Sizlar bilan Muhibullo bo'ldi. Ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.